keladi, bittasi orqasidan muzlab ketadi, davleniya ko'tarilib ketadi, tushib ketadi. Bu endi qancha bo'ladi? Tahikardiya, yurak urib ketishi, temperatura ham chiqishi mumkin. Shuncha manga aytishadiki, zero sopa temperatura chiqadimi? Ha, chiqishi mumkin. Xo'p, og'iz qurib ketadi. Bular suv ko'tarib yurishadi. Keyin endi anovi ikkala holatda ham tonometr ko'tarib yurishadi, hamda dori ko'tarib yurishadi. Dori glitsin, keyin anovi adaptogenlar, ya'ni nima deydi, karvalol shunga o'xshagan dorilar ko'tarib yurishadi. Ko'proq ular ta'siridan ham ko'ra, ta'siri bo'ladi albatta, ta'siridan ham ko'ra o'shani ob yurganligi uchun ham tinch yurishadi. Hamda balinsani oldida yurgan uchun ham tinch yurishadi. Bu kasallar balinsani atrofida. Qimmat bo'lsa ham balinsani atrofidagi nimaga borishadi, balinsalarga borishadi. Qimmat bo'lsa ham shu balinsani oldidan uyo bering deydiganlar ham bor. Shunchalik darajada. Xo'p, har kuni nima oti nima tez yordam chaqirishadi, har kuni tez yordam chaqirishaveradi, tez yordam kelishi bilan yaxshi bo'lib qolishadi. Yaxshi vrach ko'rib turgan paytda hojatxonaga kirib ketadi, anaqasini hojatini chiqarib kesib yaxshi bo'lib qoladi. Xo'p, nima qilish kerak? Bir minutdan bir necha soatlargacha simpatadrenaloviy kriz davom etishi mumkin. Endi men simpatadrenaloviy kriz deyapman, sizlar panika ataka deb tushunsalaring bo'ladi. Demak, panika ataka degani qonga yoki adrenalinni, davleniyani ko'taradigan gormonni yoki insulinni quyib ketishi ekan. Yoki uchinchi sxemada unisi ham bunisi ham bo'lishi ekan. Xo'p, zemin sapa, siz menga va'da beruvdingiz, va'da bergansiz. Zemin sapa panika atakadan qanaqa qilib chiqib ketishni va'da bergansiz. Siz deyapsizlar, nega gapni ko'p gapiryapsiz, bizga chiqib ketishni ayting. Sizlar menga aytinglar, qanaqa qilib ayting, qanaqa qilib ayting sizlarga. O'zi uchqur bo'lsa, ayniqsa aralashi ham bo'lsa, bittasiga aytgan bittasiga noto'g'ri ta'sir qiladi, bittasiga aytgan bittasiga noto'g'ri ta'sir qiladi. Endi tushunyapsizlarmi? Menga murojaat qilishadi, namuncha ko'p gapirdingiz, o'zingizni reklama qilyapsiz, hech qanaqa davosini aytmadingiz-ku. Endi sizlar mani tushuninglar, qanaqa qilib davosini ayting. Bitta panika ataka, o'laman, o'lib qolaman, o'lib qolaman deyapti. Davleniya balandligi bilan bo'ladi, ya'ni adrenal kriz bo'ladi. Bittasi o'lib qolaman, o'lib qolaman deyapti. Hushdan ketish, obmirikka tushish bilan, davleniya tushishi bilan bo'ladi. Uchinchisi o'lib qolaman, o'lib qolaman deyapti. Ham davleniya ko'tarilish krizi bor, simpatadrenal kriz bor, ham vaga insulinarni kriz bor. Endi hammalaring menga yordam beringlar. Men sizlarga hadeb yordam berishim kerak, endi sizlar menga yordam beringlar. Qanaqa qilib men sizlarga yordam beray? Ya'ni psixoterapevt birinchi aniqlashi kerak. Bu simpatadrenaloviy krizmi yoki vaga insulinar krizmi? Agar mana shu joyda xato mashq berdikmi, noto'g'ri reaksiya ber. Uchinchi sirini ham aytdik. Kelinglar, uchinchisini ham aytdik. Yana bitta uchinchi siri bor. Vegetativ distoniya kasalligi degan holat ham bor. G90 adashmasa. Ya'ni nevropatologlar davolaydigan. Ya'ni u distoniya, u endi kasallik holatida. Ya'ni kriz emas, bu muqim bir holat, kasallik holati. Vegetativ distoniya kasalligi u. Aslida mana kamida 4 ta narsa aniqlashim kerak. Birinchidan, bolaligingizdan kelayotgan bo'lsa, mana xo'p tushuntirib beraman hozir. Xo'p. Xo'p. Mana qaranglar. Mana bitta odam tug'ildi. Tug'ildi, yashayapti. 21 yoshga aytaylik, xo'p, 27 yoshga kirganda hayotida bitta og'ir stress bo'ldi. Og'ir stress bo'ldi. Mana shu stressdan chiqib ketishi, agar chiqib ketsa, chiqib ketdi, mana shu holatdan yurdi, panika atakadan yurdi va bir kun keldi, maydan chiqib ketdi, yana yaxshi bo'lib ketdi. Mana shuni orasi 3 yil bo'lsa, bu
nevroz deyiladi. Mana bu holat esa, mana bu stress bo'lgan holat esa posttravmatik stress buzilishi diagnozi va undan keyingi nevroz. Nevrozda ham endi xil turi bor. Boya aytgandek, vago insular, simpatadrenal aralash turlari bor. Endi mana shu yerdan bir voqea bo'ldi. Siz chiqdingiz. 3 yildan keyin chiqdingiz. Chiqdingiz, yaxshi yashab ketasiz, no qandaydir bir xarakter o'zgaradi. Chiqmasa, mana 3 yildan keyin chiqmasa, shaxs buzilishiga olib keladi, shaxs buzilishi. Ya'ni mana shu odamning 27 yoshidagi xarakteri o'zgarib ketadi. Avval qo'rqmas, shijoatli, g'ayratli bo'lsa, endi uyalchang, biror narsalardan qo'rqadigan, har doim ham o'zini bir maqsadlariga bir shijoat topmasdan o'zini yerda bu yerda olib qochib yuradigan odamga aylanadi mana. Endi mana bittasi tug'ildi. Tug'ilgan zahoti bo'g'ildi deydi-ku, tug'ildi-yu bo'g'ildi degan she'r bormi-da? Bo'g'ildi. Ya'ni uyda janjal, ota pichoq qadagan, ariqqa tushib ketgan va hokazo. Bolaligidan bo'ldi va endi mana shu inson, mana shu insonni ichidagi hujayralari stressli bo'lib, ya'ni gormonlar, boya gormon dedim-ku, gormon ishlab chiqarish tizimi simpatadrenalovi, ya'ni bitta narsa ko'p ishlaydigan yoki bunaqa bo'lib xarakter shakllandi. Tushuntira oldimmi? Shakllandi. Endi mana shu insonda, mana aytaylik, mana sizda miyangiz, miyangizda endi juda ham xunuk tushuntiraman, zavod bor. Mana bu baxt zavodi, aytaylik, g'am zavodi. Mana bu baxt zavodi. Endi qanaqa qilaman sizga yordam berib? Sizda KPTSR, KPTSR, ya'ni kompleksni bolalikdan kelgan narsa gormonlarni shunchalik o'zgartirib yubordiki, endi bu xursand bo'lishni bilmaydi, hissiyot paydo qilishni bilmaydi, chunki ba'zi o'z minchagina bo'lib qoldi. Endi keladi-da zemsafa, ha, bittada chiqarib berasizmi? Bittada ana nechtasi internetdan reklama qildi, xursandman, eshityapman, hammasiga 20 minut o'chirib tashlayapti. Mana bu o'chadi. Mana shu hozir boshlanganidan 3 yilgacha kelsangiz va o'sha paytdagi nima sizning miyangizning adaptatsiyasi yaxshi bo'lsa, sразу uchib ketadi mana bu. Shaxs buzildimi, uchishi qiyin yoki sizdagi mana bu vago insular krizlar 3 yosh, 5 yosh, 7 yoshda ham bo'lib keldimi? Endi mana bu odamda xarakter o'zgarishi kerak. Xarakter, mana g'ishchalar o'zgarishi kerak. Bu nima g'ishchalardan paydo bo'lgan edi? Ya'ni himoya mexanizmlari nima bo'lgan edi? Endi mana bu inson mana bu bo'lgan voqeani, mana hayotida bo'lib o'tgan voqeani bizga kitob olib berib oling, sxematerapiya. Biz sxematerapiya degan metod bilan bolalikdagi travmalarni o'chirib, mana mana shu nima? Mana shu kitob, mana kitob. Mana mana shu kitobda mana vahimani kelayotgan yo'llarini, mana yo'llarini o'chirib, mana bularni miyasidan o'chirish kerak. EMDR terapiya bilan o'chiriladi, bilasizlar. O'chiriladi. O'chirgandan keyin boshqacha xarakter paydo qilishga ishlash kerak. A kitob ber. Tushundinglarmi? Endi sizlarga savol. Ha, menga murojaat qilatda men rosa umid qilgan edim. Umid qilmanglar. Mehnat qilaman deydilar. Mendan aniq diagnoz olinglar. Menga farqi yo'q, u sen ishing. Xo'p, men ishim. Lekin natija qilib berishdi. Sizning hayotingizda bu bo'ldimi? Mana bu 3 yildan o'tib ketib 9 yillik vahimangiz bor, 18 yillik vahimangiz bor, shaxs buzilish darajasiga o'tdimi? Yoki bolaligingizdan bo'lib KPTSR diagnozi bo'lib, sizning ichingizda gormonlar paydo bo'lish mexanizmi o'zgarib, xarakteringiz
trivojni xarakter, trivojni xarakter deymiz. Trivojni xarakter bo'lib qoldimi yoki zavisimli xarakter bo'lib qoldimi? Buni xarakterni o'zgartirgandan keyin sizda yopishqoq fikrlar ketadi. Obsessiv kompulsiv fikr nima ketadi? No birinchi konsultatsiyani o'zida kamida 50% natija bo'ladi. Unisi deyam, bunisi deyam, bunisi deyam kamida 50% natijaga kamida men javob berishga harakat qilaman. Ba'zan fikr o'chmaydi yopishqoq fikr. Endi biz ketib qoldik boshqa joyga. Mana 1 kilolik kitob har safar maqtanaman. Klinikiy rukovodstvo psixikim rastroystvom degan kitob. Mana shuni kichkinaligini ko'rsalaringiz, yana sapa qanday o'qiysiz? Achkingiz bormi? Achkim yo'q, xudoga shukr. 50ga kirgan bo'lsam ham achkim yo'q. Shu o'qiyman sizlar uchun. Kasbim ekan, endi o'qiyman. Lekin mana shu kitobda ham psixikiy rastroystvo, ya'ni buzilish, ya'ni buzilishlarni qanday davolash kerak desa, birinchi tashxisni to'g'ri qo'yish kerak va o'sha insonni ichida bo'layotgan og'ir holatlarni o'sha insonga tushuntirib aytish kerakki, sizning tanangizda bo'layotgan krizlar, panik atakalar, o'lib qolaman degan, voy kelib qol. Zemisopa o'zi kelib qoladi, o'zi kelib qoladi, men bilmayman. Boshqasi aytadiki, bitta esagandan keladi. Hozir esasam hozir qaltiroq eshitaman. Hozir yomon fikr eshitsam hozir qaltiroq eshitaman dedi. Endi nima qilish kerak? Xo'p, hozir men uni o'chirib olay. Mana modniy doskani hozir. Yozib olasizlarmi? Yozib oldinglar? Yo, buni bosamiz. Buni yozib olishligi kerak bular. Rasmini tashlab beraylikmi? Yo, boshqatdan chizib rasm tashlab beraymi? Ya'ni siz o'zingiz diagnoz qo'ying. 3 yildan o'tib ketgan bo'lsa, shaxs buzilishi, xarakter buzilishiga kelibdi. Agar sizni bolaligingizdan kelayotgan bo'lsa, sizning gormonlaringiz o'sha mana g'ami katta zavod, g'am zavodi kengayib ketibdi. Xursandchilik zavodi his qilish yo'q. Nima yaxshilikda negativ fikrlar paydo qilishdi. Hech imkoni yo'q. Yomon o'laveradi. Endi mana bular aytadi, qachondir men yaxshi fikrlar o'ylaydigan shaddod, xursand to'ylarda boshi bo'lganman. Ammo ular aytadi, yo'q men bolaligimdan o'zi g'amda yurganman. Maktabda ham g'am bilan borib, g'am bilan kelganman. O'zi bolaligimda ham mana. Endi diagnoz qo'yinglar. O'zingizga bir diagnoz qo'yib olinglar avval. Menga oson bo'ladi. Lekin xafa bo'lmanglar. Nimaga? Xasini tuzatsa bo'ladi. 100%. Ana shu tuzatish etaplarini hozir tushuntiraman. O'chirib tashladi, qarang. Zo'r o'chib ketarkan. Xo'p, endi tuzalish. Birinchisi. Birinchi etap tuzalish. Qo'rquvdan qo'rqmaslik etapi. Qo'rquvdan qo'rqmaslik etapi. Bu kimga? Bu o'sha yangi bo'lganlarga ayniqsa. Endi eski 16 yil, 17 yilliklar qo'rqadi, lekin qandaydir o'rgani bo'lgan. Ularda endi uyqusizlik, kayfiyat yo'qligi, depressiya ko'proq. Endi yangi bo'lganlar 2 oy bo'ldi. Buni fobofobiya deb aytamiz. Ya'ni fobofobiya. Ya'ni qo'rquv kelishidan qo'rqish. Qo'limdan deb turishadi. Voy kelib qolsa nima qilaman? Voy yana kelib qolsa nima qilaman? Yo, adasi bor, to'yga borib kelavering. Ya, yangi ko'ling kimaysanmi? Yo, kimayman. Jimida o'tiraman. Nimaga? Qo'rquv kelib qolishdan qo'rqaman. O'zimni otamni to'yiga bormadim. O'zimni ukamni to'yiga bormadim. O'zimni qo'yaqin o'rtog'im to'yiga bormadim. Kursdoshlarimiz uchrashyapti ekan, men bormadim. Nimaga? Fobofobiya, ya'ni panik ataka, krizlar bo'lishidan davlini ko'tarilib ketuvchi kriz, davlini tushib ketuvchi kriz bo'lishidan qo'rqish. Birinchi etap fobofobiyani yo'qotish. Fobofobiyani yo'qotish. Qani edi shunaqa bo'lsa, ya? Qani edi? Mana qilib, oddiy qilib, mana shunaqa bitta o'chirg'ich olib, o'chirib tashlasak-a? Qanday yaxshi edi, iloji yo'qmi? Bor iloj, bor. Qo'rquv kelishidan qo'rqmaslik. Hech narsa qilmaydi. Dalini ko'tarlar ekan, ko'zingizni sapa hech narsa qilmaydi.
siz insult bo'lib qolmaysiz, infarkt bo'lib qolmaysiz, o'lib qolmaysiz, hushdan ham ketib qolmaysiz. Davleniya tushadi, ha tushadi, lekin organizmingiz tez o'zini tiklaydi. Davleniya ko'tariladi, bu tushuninglar. Bu yurak ishemik kasalligi, ya'ni yurak tomirlari ichida blyashkasi bo'lib, bujmayib qolib, qarib qolib, yuragiga qon yetkazib bermagandan yuragi qatarib ketib, yuragida miyozit bo'lib, balonchi bo'lib, stenokardit bo'lib, undan keyin yana bir narsa bo'lib degan davleniya emas, qo'rqmanglar. Birinchisi, ikkinchisi, endi davleniya tushib ketdi yoki pochka. Pochkada tosh bo'lib, pochkani bittasi yo'q bo'lib, pochka ptoz bo'lib, gidronefroz bo'lib, palonchipsi bo'lib, pistonchi bo'lib, tuberkuloz bo'lib, unaqa davleniya emas bu. Shuncha qo'rqmanglar. Qo'rqmanglar. Birinchi etap nima ekan? Qo'rquvdan qo'rqmaslik etapi. Mana shu etapda men ishlab beraman. Ya'ni kimlardadir yopishqoq fikrlari, yana bir narsa bo'lib qolsa, chi yiqilib qolsam, chi ko'pchilik orasida yuragim urib ketsa, ursa urar yurak. Nima bo'ladi ursangiz? Nima bo'ladi ursa? Yurak bo'g'inaki uradi. Tez ursa-chi? Tez ursa urar, nima bo'ladi tez ursa? Sekinlashib ketsa, sekinlashgan bilmay qolyapsiz, bilaman. Endi o'lchamang. Unda ham shasa bo'lmaydi. Ya'ni birinchi etap qo'rquvdan qo'rqmaslik. Mana shu etapda men ishlayman. Mana shu etapda men o'chirib bersam, qo'rquv endi kamroq kelishib boshlaydi. Nimani o'chiramiz? Panik atakani o'chirmaymiz. Sizning hayotingizda bo'lib o'tgan, ya'ni sizning tanangizni tashqi dunyoga moslashishiga qiyinchilik bergan holatlar. Sizni tanangiz eslab qolgan. Ya'ni ukol olganda o'lib qolaman degan narsa, qo'lda birov o'tib qolganda, hali osganni ko'rib qolganda, suvga cho'kkanni ko'rib qolganda, yomon xabar eshitib qolganda, turmush o'rtog'i bilan janjallashib qolib, xiyonatni bir narsani ko'rib qolganda, yoki shantaj bo'lib qolganda, uyga o'g'ri kirib qolganda, bolasi kech kelib qolganida, telefon qilib farzanding hali mashina nima qo'yardi, balsa chiqib qoldi deganda, maktabdan balsaga olib ketishdi, ko'rchak bo'lib qoldi degan, ya'ni qanaqadir og'ir holatlar insonda borki, miyasida, mana miya, dominanta o'choq, mana ko'z, mana og'iz, endi ko'z ham og'iz ham dunyoni ko'rmaydi, faqat ma'nini ko'radi, mana. Ma'nini ko'radi. Mana bo'lib o'tgan narsa. Og'iz ham dunyoga gapirmaydi, faqat ma'nini gapiradi. Ma'nini gapiradi. Tushunyapsizmi? Inson hamma joyi mana shu bilan band bo'lib o'tgan narsa. Mana mana shu birinchi etapda biz mana shu narsa bilan ishlaymiz. Xo'p, ikkinchi etap nima? Ikkinchi etap, birinchi etap qo'rquv kelishdan qo'rqmaslik bo'lsa, ikkinchi etap qo'rquvni boshqarish etapi. Boshqarish etapi. Birinchi tez yordam chaqirishdan to'xtang. Tez meni oldimda turgin, o'g'lim, qizim turgin, men o'lib qolmay degan ideyani, g'oyani musulga tashlang. Hech qaysi sizni gormoningizni, yo o'g'lingiz, yo qizingiz gormoningizni ichiga suv quyib, narsa qilib bermaydi. Siz qo'rqmasligingiz bilan kesib tashlay olasiz. Mana sizni tanangizga boyaga aytganimdek etib keldi, yo adrenalin keldi, yoki insulin keldi, yoki davleniya ko'tarilib ketdi, yoki davleniya tushib ketyapti. Xo'p, mana shu paytdan qo'rqmang. Tushib ketishi ham, oshib ketishi ham sizni hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi. Epilepsiya qilmaydi, insult qilmaydi, sudirgi qilmaydi, o'lib qolmaysiz, jinni bo'lib qolmaysiz, hech narsa qilmaydi. O'lib qolaman degan gap keladi, lekin hech narsa qilmaydi, o'tib ketadi.
30 yıldan beri o'tib ketyapti, 3 yıldan beri o'tib ketyapti, 2 oydan beri o'tib ketyapti. O'tib ketgandan keyingisi azob. Gapiraverasiz, gapiraverasiz. Eringiz ham eshitib charchaydi, onangiz ham eshitib charchaydi, qo'shningiz ham eshitib charchaydi, bolangiz ham eshitib charchaydi. Ular qo'rqadi, onam o'lib qolsa-chi, otam kasal bo'lib qolsa, xotin yig'laydi, erim o'lib qolsa qanday bolalarim boqaman. Shunaqa qilmayapti, hech kim o'lmayapti. Undan keyingi etap, mana shuni siz kesib tashlashingiz etapi, qachon qo'rquv kelishdan qo'rqmasangiz va qo'rquvni boshqarishni boshlasangiz. Agar qo'rquvni boshqarishni boshlasangiz, boshingiz aylanadimi? Yiqilib qolaman deysizmi? Qarib qolaman deysizmi? Ko'karib qolaman deysizmi? Qizarib ketaman deysizmi? Qo'rqmasangiz sazni o'tib ketishni boshlang. 2,5 soat bo'ladigan narsa 15 minutga o'tadi, 10 minutga o'tadi. Xo'p, 3-chi etap qo'rquvni boshqarish etapdan keyin qo'rquvni keltirmaslik etapi. Mana shularni hammasiga 3 oy vaqt ketadi. 3 oy. Nimaga zamin sopa 20 minutda tuzalganlar, 18 yil bo'lgan ekan 20 minutda tuzaldi. 20 yil bo'lgan ekan 20 minutda tuzaldi. Ularda nimaga 3 oy deyapsiz? 20 minutdiki? Yo'q. Ular 20 minutda mam dominanta o'choqdan qutulishdi, yaxshi bo'ldi, lekin nerv tiklanishi 3 oy bo'ladi. Va bu kasallikni qaytalanishi bahor, kuzda qaytalanishi, ikki bitta bahor, bitta kuzda qaytalanmasa, ya'ni o'zini ko'rsatib tursa, o'sha psixoterapiyasini qilsa, ana bu o'sha nevrozga olib kelingan hamma musorlar deydi, ana psixologlar top olgan-ku, bloklar deydimi, psixologlar shunaqa gaplar top olgan. Ajo blok degan narsalardan qutulsa, miyasidagi dominant o'choqlarni o'chirib tashlasa, va hokazo, nerv tiklanishiga 3,5 oy vaqt ketadi. O'shaning uchun biz 3,5 oy deymiz. Xo'p, endi qo'rquvni keltirmaslik bosqichi. Bu kimlarga taalluqli? Bu 1-3 yil dagilarga bog'liq. Xo'p, undan keyingi yillar nima qilish kerak? Undan boshqalar nima qilish kerak? Hozir bularni ham aytamiz. Demak, undan boshqalar bolaligidan boshlangan kompleksni posttravmatikki stressvi rastroystvalar, ya'ni kichkina bolacha, 5 yosh bolacha endi katta bo'ldi, no katta bo'lganda uni hamma joyda kichkina bolacha turibdi mana. Endi bu xarakterini bu inson o'sha negativ fikrlashini his qilolmasligini, miyasi faqat yomonliklar bilan fikrlashini to'g'rilash kerak. Xarakteri terapiya bilan. Ya'ni biz bu insonga yopishqoq fikrlar kelganida, qo'rqituvchi bir narsa bo'lib qolsa-chi, bir narsa bo'lib qolsa-chilar kelganida nima qilishni o'rgatishimiz kerak. Ya'ni bu insonning xarakterini to'g'rilashi o'ziga bog'liq bo'lar ekan. 3 oy, 5 oy, 1 yillar davomida xarakterini o'zgartirib, fikrlarini o'zgartirib, bo'lib qolsa-chi, kelib qolsa-chi degan hamma narsaga shubha, gumon, qo'rqinch bilan qarash, fikrlarini o'zgartirish oqibatida tuzaladi. Ya'ni bu odam xarakter terapiya, sxema terapiya bilan ishlanadi. Bu ishlash oyiga bir marta, 2 oyda bir marta bo'lishi mumkin. Biz vazifalar beramiz. O'sha vazifalarni bajarishi chog'ida shu insonning hayoti yaxshilanib ketadi. Yaqinda bir qiz oldimga keldilar. Adashmasam 32 yosh. Men tushuntirib bergandanki, ertangi kuni zemisopa, menda yana o'sha ahvol dedilar. Men sizga aytdim-ku, sizda o'sha g'am zavodingiz, mandaqa katta xursandchilik zavodingiz kichkina. Endi mana buni kengaytirish, sun'iy ravishda yaxshi fikrlar, sun'iy ravishda o'sha chiroyli kunlarni his qilishni tanangizga, miyangizga o'rgatish orqali chiqib ketasiz degandim. Mani esimdan chiqib ketgandilar, lekin men bilan samimiy gaplashdilar. Ko'pincha samimiy gaplashishmaydi, agressiya bilan gaplashishadi. Chunki Mambet bilan gaplashishadi, Mambet bilan. Mambet g'amni yo'qolib gaplashishadi. Bo'lmaydi-yu. Qilib bera olmadingiz-u.
Nimaqa bo'ldi endi? Nima boshqalarni aytyapsiz? 20 minutda yaxshi bo'lyapti deb gaplashishar. Yo'q, bu opa samimiy gaplashdilar. Alhamdulillah bir 10 kunlardan keyin yozib yubordilar. Zebin sopa, yaxshilashsam bo'lar ekan-ku. Endi yuragim kilkillab turibdi. Voy nimadir ekan deb. Yaxshi bo'lishni boshladi. O'sha xarakterimni o'zgartirdim. Yomon fikr kelganda o'zimni to'xta. To'xta, bos o'zingni, bos. Hozir mana shu fikrni mana shunaqasiga o'ylaysan deb siz aytgandek o'zgardi. Dedilar, bunaqa bittami? Yo'q. Yuzlab bunaqa insonlar davolaganman. Yuzlab. Faqat ularga xarakteringni o'zgartirasan deganman. Yaqinda bir opa murojaat qildilar. Ularda obsessiv kompulsiv buzilish F obsessiv kompulsiv buzilish mana beriboş. Mana obsessiv kompulsiv buzilish qaraylar. F42 yu 0. Faqat fikrlar. Fikrlar endi kompulsiyasi ishlar. Masalan fikr keladi, yomon fikr keladi. Qo'ling yaxshi yuvmading, 5 marta yuvsang yaxshi bo'lasan. Ha, orqangni yaxshi yuvmading, 3 marta yuvsang yaxshi bo'lasan. Ko'ylagingni yechib tashlamading, ko'ylagingni yechib tashlasang yaxshi bo'lasan. Bu ayolda shunaqa gallyutsinatsiyaga o'xshagan narsalar bor ediki, harom degan gap miyasiga o'tirib qolgan. Qorda ham uydagi ko'rpachalarini, palaslarni ko'chaga olib chiqib tashlay, ha, harom. Nima bo'ldi? Palonchi joyga borish kerak emas edi, masalan, azaga yoki boshqa joyga. O'sha yerga borib kelgandan keyin o'tirildi, harom bo'ldi. A ne harom bo'ladi? Borib kelgan bo'lsa, borib kelgandir, xudoning taqdiri. Yo'q, o'sha fikrda turib olgan. Konsultatsiya onlayn bo'ldi, onlaynda bir natija bo'lishi qiyin bo'ldi. Keyin keldilar o'sha yerga. Men aytdim, "Yo, keling" dedim. "Yo, keling" oldim dedim. Keldilar o'sha yerga. Endi ashaddiy gaplar bo'ldi. Qo'yasanmi yo'qmi dedim. Qachongacha fikrda qolsang qo'yasan dedim. Men ishlamayman senga dedim. Bu amerikanskiy metod o'tmaydi dedim. Ha bu mena gapimni. Senga amerikanskiy metod o'tmaydi dedim. Chi o'tmaydi dedim. Sen o'zbekona o'qiyarsan, obsessiv kompulsiv buzilishli odamsan. Senga o'zbekcha metod yetadi. Urib tashin dedi. Yaxshi bir opa. Ne urar ekanman? Ne urar ekanman? Senga o'tmaydi bu narsa. Senga dedim, yaxshi gap o'tadi. Bor ketdi. Borsa harom degan so'zni quchoqlab yashadi. O'tirib rosa yig'ladilar. Ke, bo'ldi, men oyog'im tagiga tashadi. Bir 4ta 5ta H A R O M 5ta harfdan iborat bitta so'z oyog'im tagiga tashadim. Keyin kecha qaytdi. Endi eslayman. Ular eslamadilar, men telefon qildim. Palonchi, qandaysiz? Zebuzopa yaxshiman. O fikr bor. Siz aytdingiz-ku, o'sha quchoqlab yashadi, deysiz-ku, shu gapingiz esimga keladi, kulamanda deydilar. Keyin nima? Yaxshi yashayapman, deydilar. Bilasizmi? Bunchalik og'ir obsessiv kompulsiv buzilishni men ko'rmagandim. Qor paytda bolalar qaqshagan, soqatgan, uydagi palasi ko'chib olib chiqib qo'ygan, ha, harom bo'ldi. Ay, qor bilan de silkitib tashab olib kir desa, yo, olib kirmayman, suv tegishi kerak. Qarang, -27 darajada shu ishni qilgan. Yo'q, yemdir terapiya o'tmadi, sxematerapiya o'tmadi, bitta og'ir gap o'tdi. Qo'yasam, qo'ymasam, senga hech qaysi terapiya ta'sir qilmaydi desam, yo'q ta'sir qildi. Keyin kecha qaytdi, telefon qilib so'radim, qandaysiz dedim. Desam, yaxshiman dedi. Rosa xursand bo'ldi. Men kutmagan edim. Kutmagandim yaxshiman deyishlarini. Shunchalik ishonavering. Mana shu O'zbekistondagi eng og'irlari bo'lsa, men ko'rganman. Ana shularning ichida eng og'iri yaxshi bo'ldi. Obsessiv kompulsiv buzilish, ya'ni no bir 20-31 yillik bir opa obsessiv kompulsiv buzilishdan keldilar. Ular tushundilar, boshqa emotsiyalar o'zgarib ketgan, kognitiv funksiyalar o'zgarib ketgan. Ya'ni qaranglar. Mana miya aylanadi, o'rgiladi, bitta narsani ichida aylanadi. Ya'ni mana bu dunyo, mana bu bola, mana bu chaqa, mana bu bozor, mana miya mana bitlar bilan suhbatlashmaydi. Faqat mana shu
Undan keyin sekinasida mana bular uchib ketadi mana. Mana bular uchib ketadi. Ya'ni kognitiv funksiyalar deymiz, uchib ketadi-da inson fikrlamay qo'yadi. Fikrlamay qo'yadi. Faqat mana bu bilan fikrlashni boshlaydi. Boshqa fikrlarni aytsak, miya aytadi, fikrlamayapti miyam deydi. Mana shu opada men tushuntirib aytdim, kognitiv funksiyalar yo'qolgan. Fikrlash funksiyalari bitta fikrni ikkinchisiga to'qishtirib, uchinchi fikrni yasab, uchinchi fikrni miyaga